Va shirin mushukka o'xshab turmagin deydi. Mushuk qanaqa turadi? Mushuk yotadi-ku, mushuk turmaydi-ku. Man o'tiribman-u, tavba. Aldiysan-u, Sardor deydi. Man aldamayman ba'zi odamlarga o'xshab. Man rostgo'y va haqiqat tomondaman har doim. Aniq tiniqmi? Конечно. Да ну. Salom qalaysiz? Assalomu alaykum. Mana bu IDkim manga yoqmayapsiz bormi? Manga qichiq gapingizni qilaveribchi. Ezvordingiz odamni. Da deb. Siz bilan gaplashgim kelopti. Yoqdiz manga siz chiroyli istayiz issiqsiz. Rostdan-a? Bilgan biladi-da, ko'rdingizmi buni? Sani ham aldaydigan odam topildimi deydi. Конечно. Hozir hamma ko't bo'lib ketgan-ku, hamma aldoqchi. Ja hamma emas. Yaxshimisiz, sovmisiz, charchamayapsizmi? Siz bilan gaplashgan От души odamcha. Odam bo'linglar, o'rtoqlar. Rahmat. Odam bo'lsanglar ko'rdinglarmi? Yuzta-yuzta tashlab turasizlar. E бля deydi. Серьезно? Rahmat. Shunday deng, odamni xavotir qilasiz deydi. Xavotir qilmang, brat. Hammasi nazoratim ostida. Qachon erga tegasiz deydi. Man sizlarga nima oshiqchalik qilyapmanmi? Er kerakmas. Ersiz yaxshi o'zi. Akalar sog' bo'lsa, podarka tashlab tursa, plan yopsam o'zim o'zim boqib yuraman. Очень мощно. Nega unaqa deb yozaveryapti hamma? Admin bering manga deydi. Iiii. Admin tekindan tekinga olish mazami? Pulgayam sotmaganman adminligimni. Voy tavba. Oh бля deydi. Серьезно? Chiroyli ekansiz, yaxshi ko'rib qoldim jon, jajon lab tashlamang. Ko'rganlar nima deb o'ylaydi? Suyuq ekan deydi keyin. Yo'qol maymuncha shayton o'rgatchisi deydimi manga qarab? Sizga qiziqdim debdi bittasi. Jinni bo'lib qolganmi odamlar? Uncha negativ ko'p. Hamma negativ mani efirimdan bugun. Mana Abdulaziz opalab jonimga tegib ketdingiz-ey, opa, opa, opa deysiz, ha? Opa, opa. Opajonim bilan yaxshi ko'raman. Yana voy bila. Opa, opa deyaverarkansiz. Hozir qizlari zamoni keldi уже. Конечно. Voy. Ikki chaqiring. Ikki chaqiring deganimi? Chap yoning bilan turdingmi deydi. O'ng yonim bilan tursam agar odamlarga yoqmayapti. Chap yonim bilan turganim yaxshiroq ekan. Odamlar hozir odamlarni so'ksangiz maza qilar ekan odamlar hozir. Yaxshi gapir yoqmaydi ekan odamlarga. Kinoga chaqirgimi kinoga? Man kino pinoga hech qayerga bormaganman. Kino pino unaqa joylarga bormayman. Chunki chunkida o'zimdan o'tganini o'zim bilamanda. Короче, tushundinglarmi? O'zi chapdan takoy ko'rinyapti. Mana bu tepada bitta mister men o'tiribdi. U odam edi boyagi odam anaqa urdi. Yuzta urgansiz. Lekin таинственный bor bitta keyin. Таинственный. Zot yuzidan kinoga chaqiraymi? Yo'q, nima qilaman kinoda? Nima bor kinoda? Ha, aynan shunaqa Bigoda ko'proq. Shunaqa lekin borku haqiqatdanam. Kinoga ko'chaga tashrifimni ko'chaga aylantirib chiqdingmi? Abdulaziz aka, iltimos aka, tarjima qilib gapiraylik. Tarjima qilishib gaplashaylik. Tushunmayapman gaplaringizga, o'lib qolay agar. Ko'chaga olib chiqaymi aylantirishga deydi. Yo'q. Ko'zlarini qarang, ko'rgan odam aqldan ozadi deydilar. Jinni pinni bo'lib qolmang, brat. Kamroq qarang, yerga qarab turing mani ko'rganingizda, tushundingizmi? Yerga qarab salom berib turing, tavba. Ture shiptir deydi. Dalbay shiptir sani ko'tingda, tushundingmi? Man qilgan tahoratni san qilsang tiling osilib tushadi, долбоёб. Kallangga. Chiroyingizni qarab to'ymayapman. Bemaza qolma. Nima voy? Sekinroq, sekinroq. Oxirgi paytlar sen ham серьезно boryapsan. Gapiradi manga qarab, shiptir deydi. O'zini ko'tida shiptiri. Ha. Indamay Nima qo'yib. gap, Islom aka, tinchmisiz? Fikri psixolog. Yaxshimisan? Tinchmisan? Ha, zo'r. Nima gaplar? Ishlaring bo'lyaptimi? Oxirgi ish bo'ladi. Oxirgi paytlar sengayam qarasholmadim, uzr lekin. Qarashing. Qarashing drakon. Ishlar yaxshimi? Aka. Zo'r. Ha, oxiri shu oxiri drakon urar ekanman-da. Uring. Topimda turibsiz-u. Yanayam teparoqqa chiqasiz keyin. Drakon ursam shunda birga chiqamanmi? Qayerda birga chiqasiz? Uning uchun ikkitami yaxshi turishingiz kerak. Bitta ishlashingiz kerak. Kim turibdi? To'pga chiqish uchun. Kim turibdi hozir birda? Manimcha Jo'rayev turibdi top birimda. Shu odamdan hech kim o'tolmadi, o'tolmadi. Holiyam shu Jo'rayevmi? Shundan hech kim o'tolmaydimi deyman. Viza chiroyli. U Jo'rayev. Jo'rayev u ko'p judayam chiranib yubordida, ko'p chiranib, qattiq chiranib yubordida u. Shu chirandi, chirandi oxiri. Chiqib bordi, lekin tashlab o'zini tashlab yubordimi bilmayman. Nimadir bo'ldi. Да.